Salom Meri, nima desam ekan? Men seni sevaman. Buni bilmasding, lekin men chin dilimdan seni sevaman. Ey, tur yo'qol, jinni, nima deyapsan? Meni ham ko'zim ochib turgani yo'q. Sen yo'qol. O'zi bir oyog'ing jin bosgan qiz bo'lsang, men seni nimangni yaxshi ko'raman? Hazillashdim. Men seni sevaman. Nima desam ekan? Hozir adashib ketdim. Uzrda. Adashishing ziyon. Yana sirlaringni bilaman. Misol uchun, putingdachi ham jim bo'lib yotibdi. Sirlaringni ochib qo'yaymi? Ey ha, men ham bilaman. Dadangga balki sigaret, nos chakishlaringni balki aytarman. Aroq ham icharding-a? Ha, ozroq nashaga ham o'tirib qolganding. Hozir dadangning telefon raqami nechiligida? 93lik 583 73 73 midi? Mana telefonimni olib olay. Kel, sirlar sirligicha qolsin. Sen ham aytmaysan, men ham aytmayman. Kel, shunda kelishib olamiz. Lekin men seni sevaman, Meri. Kelishdik. Sirlar sirligicha qolaversin. Sen ham aytmaysan, men ham aytmayman.